قرار پرزیدنتمو برامد ما اونو به جده هم خرسان شده ایم من فوتیو ها کم شیست هست توی های دوست کس که دی گسته ایم من از این سم بسو بر هم شیست هست هرچی اگر خوندون همه وقت تینج باشد همون میبل و پرده و چقدر همون کم خرجات شود اگر ایلش چقدر ایلش با صرف کند اگر ایلش با تینجی میشود من میخواستم که توی مارکه کم خرجات شود خلق با آسانده شود من این با امید پینشه یو وی حقیقتا قیین Все это для народа. Меньше израсходовать, потратить, это все идет к лучшему. Например, могут поехать отдыхать где-нибудь, может какое-нибудь приобретение, машину покупать или новую постройку построить. В сентябре до сегодня мы два намуна отказали. Я не буду бить фото, 40 человек отказали. Bitta to'yni 180 kishi bilan kelin tushirdik. Bundan keyin to'ylarimizni, marakalarimizni mana o'g'il uylantiramiz, qiz chiqaramiz, osonlashtirib, o'zimiz bolalarimizni kelajagini yaratish uchun bu pullarni xarajat qilamiz. O'quv yurtlariga o'qishga kirgizamiz bolalarimizni. Baroy oila va baroy chizu chora janjal mukna. Yaqdigar o'shundan anfama. Baroy hamin qarora birordagish, prezidentamu bir rahmat mugi. Ikkita ta'ziya bo'ldi. Mana yaqinda bittasi dekabr oyining oxirgi haftalarida yaqinda 20 kun bo'ldi. Bittasi shu yanvarning boshida 3 kun nima marakalarni o'tkazib, ana endi panshanba yakshanba kuni o'zlari qarindoshlari bir kichkina dastarxon atrofida ana shu o'tganlarni eslab, ular haqida yaxshi so'zlarni, yaxshi ishlarni bir-biri bilan aytib, eslab o'tiribdilar. Mana shu ko'p fuqarolarimiz chet davlatga borib, to'y qilamiz deb, ana shularni oldini natijasida bolalari benazorat qilyapti. Mana shu narsalarni oldini olish bo'yicha, ana shu to'ylarni ixchamlik qilish, mana shu nimalarga rioya qilish, qo'shma qarorlarga rioya qilish, bu narsada bizlar hozir mana shu mahallalarda kelib, tartibot ishlari olib boryapmiz.